Deb anaqa qilmang, moshina oling deydi. U boshqa shunda bo'ladi. Boshqa aytyapti desam, nimaga o'zi deydi, Alfa Bayramga desam, voy, Alfa Bayram 2-3 yildan beri bizda yo'qolib ketdi-yu deydi, qilmaydi hech kim deydi. Uchburchak bunday tikib qo'ygan tepasidan. Вообще shunaqa ekan. Bitta do'ppi ham olib berib. Milliy kiyim bor deb. Men aytaman, tiktirayotgan shunaqa qilib. Anaqa juma kuni milliy kiyim deb yosh bolalarga, qizlarga yubka, kamzir qilib oddiy tikib o'tirgan ekan. Mana shuni tiktirtiradi. Sportsmenman. Sportsmenman. Bolalarga ham kamzir qilib. Bolalarga madrasadan. Ha, madrasadan. Milliy kiyim. Telefon bo'ldi.